Assalomu alaykum, chorva baraka kanal obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun sizlarga sotiladigan bitta ena bola sigirimizni ko'rsatishga harakat qilamiz. Hafta kuniga seshanba 2024-yil 20-avgust akalar Andijon viloyati Bo'z tumani yangi Bo'ston rayonidan ko'rsatamiz. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa bittadan like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni esdan chiqarmaysizlar. Qani unda videomizni boshladik. Ko'p obunachilarimiz so'radi, suti borlaridan, arzonlaridan degani uchun akalar, suti bori arzoni o'sha 15 millionliklarda sutini beradigan variantlardan. Uchinchi bolasi xunajincha shanba kunimi juma kuni tug'ilgan deb aytdi bolasini. Ana akalar, bolasi bitta shifo qo'yib qo'yasizlar. Uchinchi bolasi xunajincha. Enasi akalar 8 kurak, tishlar lapatga bo'lib yotibdi. Bu idishlarni holatini bitta ko'rasizlar akalar, bu taraflardan idishlari o'ta zo'r, mana chandillar, chandil borasi emib ancha mincha sutini tugatdi bu holat. Bu tarafdan ham bitta ko'rsatib qo'yay deydi akalar. Bo'ylari shu 1.15, 1.20 atrofida chiqadi, xudo xolab nasib qilsa. Lekin eng qizig'ichi haligi 15 millionlik molni sutini beradi, mahsuloti 15 millionlik molni mahsulotini beradi. Bolasi ham oyoq qo'llari uzun, o'ta kuchli narsa, xudo xolam nasib qilsa bitta ro'zg'orni shuna tevratadigan variantlarini, sog'inishlarni bitta ko'rsatamiz. Yelindan holatlarini 1 2 3 4 4 bu yelini emib tugatib qo'ydi, mana 4 to'rtta yelini 4 joyda akalar. Mana ko'rishingizlar mumkin. Narxini akalar yengil qilib aytamiz, xudo xolam nasib qilsa 8 kurak. Uchinchi bolasi xunajincha bir hafta atrofidagi narsa. Bolasi ham oyoq qo'llari uzun, ozgina qo'yib bersinlar, xudo xolasa o'ta kuchli bo'lib. Enasini bo'ylari 1.15-2.20 atrofida chiqadi. Et voshlari o'ta kuchli, mo yelinlar, idishlarni holati ham zo'r. Akalar 11 million 800 ming so'm ozgina kami bor dastavkasi ichida. Hali bizda unaqa narsa yo'q, 12, 13, 14 unaqa narsa yo'q akalar bizda. Har doim ko'ryapsizlar, chiqaryapmiz yengil qilib, konkretni bo'ladigan oldi qochdi qilmasdan yaqin qilib, yengil qilib aytamiz. 11 million 800 ming so'm dastavkasi ichida, ekrandagi nomerga aloqaga chiqib ko'ramiz. O'g'iz sutdan yaqinda ajradi dedi egasi. Dehqon aytishi bo'yicha 7 litrgacha sut beradi dedi. 7 litrga berorasiz qo'rqmasdan dedi. Endi bir qator sizlarga sog'ib ko'rsataylik desak, ana bo'lib ketadi, xudo xolasa 5 litr naq. Yani bolasi endi og'iz sutdan chiqadi, o'shaning uchun suti hali aniq bo'lmaydi, o'shaning uchun akalar 5 litr naq. Egasini aytishi bo'yicha kamida 7 litr sut beradi. Molimizdagi idishlari zo'r akalar. Aloqaga chiqib ko'ramiz. Yani bolasi xunajincha, enasi 8 kurak, et voshlari ham o'ta kuchlik. 11 million 700 ming so'm oz, 11 million 800 ming so'm ozgina kam bor dastavkasi ichida.